Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun 5 aprel. Ijodimizni boshladik. Xudo xohlasa, kechki bozor 3. Futbolkalar mana aytib qo'yay, hurmatli obunachilar, bizlarda faqat оптом, donali yo'q. Bitta pachkada, masalan, mana shu razmerimiz 56, 58, 60 chiqadi. Bamuk materiali, Qo'qon tovar. Endi misol shuni aytganda, buni 13 000 so'mdan hisoblanadi. Bir pachkasi 39 000 so'm bo'ladi. Bambuk. Hammasi Qo'qon tovar. Mana varianti bo'lsa, masalan, Turkiya ХБ deyiladi, lekin O'zbekistonda shu yerda tikiladi. 25 000 so'mdan. Materiali yaxshiroq material, lekin O'zbekistonda tikilgan, materiali yaxshiroq hisobiga 25 000 dan uchtalik variant bo'ladi. O'zi 75 000 bo'ladi. Bu 52, 54, 56 bo'ladi. Faqatgina оптом, iltimos, bizada anaqa dona yo'q. Shuning uchun endi anaqa добрый oladigan klientlar bo'lsa, anaqa Telegram raqamimni beraman. Faqatgina telefon qilmanglar, chunki telefon qilsanglar man ololmayman. Anaqadan, Telegramdan xabar tashlasanglar, Telegramdan sharoitga qarab turib anaqa javob yozaman. Shalvar переменный 52, 54, 56, 58, 60, 62 variantlar. O'rtacha 20 000 so'mdan. Materiali ХБ varianti bor. Masalan, просто ishlab chiqarish ХБ deyiladi. Unaqa toza ХБ emas. Keyin funta varianti bor. Funtasi bidir-bidir material. Keyin anaqa плешёвка variant. Shu o'rtacha shu qorni bor, qorni yo'q, katta kishilar atrofiga ham bor. 20 000 so'm, 22 000 so'm katta kichigiga qarab. Mana bularimiz ham 20 000 beryapmiz. Pachkasida har bittasini ichida uchtadan bo'ladi. Manzilimizni qaytarib o'taman. Abisaxiyda, Toshkent shaharida bu. Anaqa do'konda. Abisaxiy bozorni yonida, anaqada o'zi Do'stlik bozorida. Endi ozgina gapimda anaqa topolmagan joyimga xafagarchilik bo'lmasin. Shu endi kundan kunga bugun 5 aprel. Shortilar bor 15 000. Mana bu shortilar bor. Misol mana shu shortigimiz где-то 5 yoshga tushadi. 8,5 ming beryapmiz оптом ga. Buni ana ranglari bor. Mana ishtonchalar bor. Ремни misol mana bu. Hop, 2 yoshga tushadi. Bu standart 6000 so'mdan. Keyin mana bular-chi? Bular 14 000 qilib beramiz. Mana bunaqa shalvarlar kerak edi.